Yurak-yuragimdan sog'indim sizni. To'yib-to'yib quchgim kelyapti. Siz ham sog'indingizmi aytingchi bizni? Rasululloh sizni ko'rgim kelyapti. Hayot yo'llaringiz barchaga ibrat, aytgan so'zlaringizdan oldim nasihat. Otamni ko'rmasam mayli-ku, faqat Rasululloh sizni ko'rgim kelyapti. Nasib qilmadi dunyoda ko'rmoq, xizmatga shay bo'lib yoningizda turmoq. Dunyoning ziynati kerakmas biroq, Rasululloh sizni ko'rgim kelyapti. Asri saodatda bo'lsam qaniydi, ashobi ikromni ko'rsam qaniydi, uzoqdan bir bora bo'lsa ham mayli, Rasululloh sizni ko'rgim kelyapti. Tushimga kiradi shayton bachchalar, gohida munofiq shum ayg'oqchilar, nega siz kirmaysiz kutsam kechalar, Rasululloh sizni ko'rgim kelyapti. Gunohdan qaytolmay xoru sarsonman, ba'zida mu'minu ba'zan shaytonman, sizsiz ne qilarim bilmay hayronman, Rasululloh sizni ko'rgim kelyapti. Muborak yo'lingizga harisman chindan, ayting o'rganayin sunnatni kimdan, ummat ixtilofga berilgan kundan, Rasululloh sizni ko'rgim kelyapti. Qalbimni zaharladi fahshu zinolar, aqlni chalg'itar kuyu ginolar, qorong'u ko'rinsa yorug' dunyolar, Rasululloh sizni ko'rgim kelyapti. Oxir zamonning alomatlari, toptaldi Allohning omonatlari, kam qoldi iymoni salomatlari, Rasululloh sizni ko'rgim kelyapti. Do'stdek ko'rinadi ichi qoralar, ummat orasida nifoq oralar, qolmadi o'lmoqdan boshqa choralar, Rasululloh sizni ko'rgim kelyapti. Ilm da'vosida ko'krak kerarlar, islomni ziddiga fatvo berarlar, sizni yoningizga qandoq kelarlar, Rasululloh sizni ko'rgim kelyapti. Baridan charchadim, qolmadi mador, iymon zaiflashdi, yuragim bemor, sizsiz bu dunyoda yashab nima bor, Rasululloh sizni ko'rgim kelyapti. Ismingiz aytilganda aytib salovat, topaman qalbimda ajib halovat, mahshar maydonida so'rab shafoat, Rasululloh sizni ko'rgim kelyapti. Ko'ring mana tahorat tekkan yuzlarni, peshonada qolgan sajda izlarini, bilaman taniysiz ul kun bizlarni, Rasululloh sizni ko'rgim kelyapti. Rasululloh sizni ko'rgim kelyapti.